Alloh azza va jalla uchun bir pas to'xta, nafas ol, bu dunyoga faqat shu uchun kelmagansan, tushun. Ibodat ham qil. To'xta, masjidda azon aytilyapti, bir kir, sajda qil, Allohda rizqingni so'ra. Alloh g'oyibidan san g'izillab topayotgan pulingni oyog'ing tagiga qalashtirib tashlaydi. Ishonmaysanmi shunga? Iymoning yo'qmi shunga? Axir musulmonsan-ku. Ota-onang senga musulmon ism qo'ydi-ku. Ota-onang senga qulog'ingga azon, chap qulog'ing takbirlar aytib xursand bo'ldi-ku. Lekin sen 25-30 ga kirib nimalar qilyapsan endi? Nimaga oxirgi marta tahorat qilganingni eslolmaydigan darajaga kelib qolding? Nimaga faqatgina juma kunlari masjidni ko'radigan bo'lib qolding? Nimaga faqatgina jamoatga juma kuni keladigan bo'lib qolding? Qanaqa ummat bo'lding sen? Qiyomat kuni Allohning oldiga borganda nima deysan? Qanaqa qilib jamoatni qoldirmagan Rasululloh bilan bir safda turmoqchisan? Qanaqa qilib Abu Bakr Siddiqlar, Umar roziyallohu anhular bilan yelkama-yelka turishlikka sen o'zingni loyiq deb bilyapsan? Nafsing seni aldab ketmadimi? Nafsing seni domiga tortib ketmadimi? Oyog'ingdan chalib ketmadimi? To'xta birodar. To'xta, nafsingga bir ur. 5 daqiqa o'ldirmaydi. Shundoq jamoatga kir, jamoat bilan shom o'qib chiqib ket. 5 daqiqa vaqting ketadi. Mayli, tasbihingni yo'lda ayt. Hech kim senga qarshilik qilmaydi. Qo'lingdan kelgancha jamoatga chiq. Allohdan so'ra, tavfiq so'ra, madad so'ra.